Assalomu alaykum do'stlar, tanishlar, bo'lajak podpisчиклар. Mana bugun 16-aprel kuni, havo ancha yaxshi, 15-16 gradus. O'sha keyingi aprel oyida bo'lib o'tadigan почти 1 oylik hiking turimni tayyorgarligi. Mana bugun hozir palatkalar bilan tayyorlanib, sohil bo'yida mana shunaqa yashil zonaga chiqdik. Hozir ko'rsatib o'taman bu joylarda qanaqa. Ko'rib turganinglardek so'mka shu yerda, buni obzori ertaga bo'ladi. Mana palatkaga kerak bo'ladigan qismlari palatkamizni qo'ydim. Hozir bitta-bitta tushuntirib ko'rsatib o'taman. Tak, biz mana sohil bo'yidamiz, Oqtepa sohil bo'yi. Reshotkani bu qismiga qildim, chunki bu qismida endi mana bu yerda trek bor ekan, odamlarning yo'lini xalaqit bermaslik uchun shu joyga qo'yib qo'ydim. Hop, palatkamiz qanaqa? Bu Nature Hike. Bu juda ham zo'r brend. Xitoydagi bo'lsa ham, Xitoyda eng sifatli mahsulotlarni ishlab chiqaradigan brend, xuddi Li-Ning, X-Stepga o'xshab, o'sha hiking yoki climbing bo'yicha eng zo'r mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Bunimiz xudo xolasa 2 sloyli tent bo'ladi o'sha. Bu degani bu 2 qavatdan iborat. Mana birinchi qavati. Bu birinchi qavati asosan setkadan iborat, mana. O'sha kechga tunda narsa o'tkazmaydigan narsalar, yoz kunlarida mana shu setka yomg'ir yog'magan vaqtda setkani o'zini qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Yomg'ir yoqqan kunlarda esa mana ikkinchi sloyni qo'yasizlar yoki shamol vaqtida yoki qishda, chunki bu tentimiz 3 ta sezonli. 3 sezonda ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Buni mustahkamlashga bir taxminan 5 minut ketadi. Juda ham oson, juda ham zo'r. Endi men buni boshqa kuni o'sha sayohatga chiqqanda o'zim hammasini qo'yib ko'rsataman. Bu mamlaq mahkamlanadi. Temir bilan yerga asosiy fundament qismi, keyin mana bu yerda alyuminiy temirlar bor. Bu egiluvchan. Ko'p o'sha tentlar yomon ko'rganim, ularda plastmassa bo'ladi. Men bu temirli tanladim. Buni hech qanaqa vazni yo'q, metal emas, alyuminiy bo'lgani uchun. Ikki taraflama eshigi bor, chunki bu tentimiz 2 kishi uchun mo'ljallangan. Yana zo'r qismlardan biri, buni ikkita havo almashtiradigan joyi bor. Mana shu yerda havo almashib turadi. Nimaga deganda, buni ichida havo aylanishi muhim. Ertalab uyg'onganingizda nima deydi? Shudringga o'xshagan narsa bo'lib qoladi. Ichida nafas olganingizda kisloroddan shunaqa, kiyimlaringni qo'l qilib qo'yish mumkin. Shuning uchun havo ochib qo'ysa, yomg'ir ham o'tkazmaydi. Shunaqa gaplar. Savollar bo'lsa yana beringlar.